Hammaga salom. YouTube'da har qanday yangi telefonni bir haftalik yoki bir oylik obzori to'lib yotibdi. Uni hamma maqtaydi, lekin hech kim bu telefonlar 2 yil ishlatgandan keyin nima bo'lishini aytmaydi. Bugun qo'limda rosa 2 yil davomida har kuni qiynab ishlangan, o'yinlar o'ynalgan Samsung A15 turibdi. Xo'sh, bu telefon 2025-yilda ham puliga arziydimi yoki umuman sotib olmaslik kerakmi? Hozir hammasini xolis va boricha aytaman. Ketdik bo'lmasa. Birinchi bo'lib tashqi ko'rinishdan boshlasak, korpus to'liq plastik bo'lgani uchun 2 yil davomida baribir chexolni ichida ham mayda chiziqlar paydo bo'ldi, lekin yorilib yoki sinib ketmadi. Plastik sifati yomon emas. Agar siz telefonni doim chexol va steklo bilan ishlatsangiz, tashqi ko'rinishi ancha vaqtga yangidek saqlanadi. Bu borada Samsungga minus qo'ymaymiz. Ekraniga kelsak, bu yerda 90 Hz chastotali super AMOLED ekran bor. Ranglar hali ham o'sha yorqin quyosh ostida bemalol ko'rinadi, lekin asosiy savol, sistema yangilangan sari 90 Hz silliq ishlayaptimi? To'g'risini aytsam, xotirasi to'la bo'shaganda yoki fonda ko'p dastur qolganda menyuda kichik qotishlar, mikro frizlar ko'rinib qolyapti. Ya'ni zavoddan chiqqanidek tezligi yo'q, lekin dahshatli darajada qotib ham qolgani yo'q. Bu yerda ham unchalik minus qo'ymaymiz. Endi esa hammaga eng qiziq bo'lgan joy unumdorlik va o'yinlar. Kundalik dasturlar Telegram, Instagram, YouTube'da muammo bo'lmaydi. Hammasi stabil ishlaydi. Lekin PUBG Mobile'da ahvol qanday? 2 yil oldin bu telefon o'yin yaxshi ko'targan bo'lsa, hozirgi grafik yangilanishlardan keyin stabil FPS ushlash qiyinroq bo'lyapti. 15-20 daqiqa o'ynagandan keyin telefon qizishni boshlaydi. Qizigandan keyin esa FPS tushib, o'yinda laglar, qotishlar seziladi. Ya'ni bu telefonni hozir faqat o'yin uchun sotib olishni umuman tavsiya qilmayman. Olmanglar bu telefon. PUBG uchun umuman bo'lmaydi. FPS 60 FPS ni qo'llab-quvvatlaydi, lekin giroskop ishlamaydi. Endi kamerasi 50 megapiksel, kunduzi yorug' rasmlar hali ham chiroyli chiqadi. Ko'rishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlar uchun bemalol yaraydi, lekin kechasi yoki xira yorug'likda rasmda shovqinlar, shumlar ko'payib ketadi. Batareya borasida esa Samsung baribir zo'r 5000 mAh batareya 2 yildan keyin ham bir kunga bemalol yetyapti. Ertalab zaryaddan olsam, kechga ijtimoiy tarmoqlar va qo'ng'iroqlar bilan batareya tugab qolmaydi. Xulosa qiladigan bo'lsak, 2026-yilda Samsung Galaxy A15 ni sotib olish kerakmi? Agar sizga faqat qo'ng'iroqlar, Telegram, YouTube va uzoqqa yetadigan batareya kerak bo'lsa, olsa bo'ladi. Lekin agar siz og'ir o'yinlar o'ynamoqchi bo'lsangiz, misol uchun PUBG, telefon umuman qotmasligini xohlasangiz, bu modelni bugungi kunda sotib olmang. Sizning fikringiz qanday? Kimda shunaqa telefon bor? Izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Agar shunga o'xshash videolar yoqqan bo'lsa sizlarga va keyingi videomizda qanday telefonni obzor qilishimizni xohlasangiz, kommentariyada qoldiring. Olib chiqishga harakat qilamiz. Bu turdagi kontentlar sizga yoqdimi? Shunaqa qilsak bo'ladimi? Komment yozib qoldiramiz.